Qimmatga tushganda qo'shni. Xuddi mana shu shokoladni Moskvadan olib kelganman. Bitta ichaylik ichqani. Mana shu shampanskini ham juda qimmatga so'ragandim, sotmagandim ha. Ko'rgazmaga qo'yilgan ekan-da unda. Menga ham bitta rulet olib bering. Biza ham yeyolmay o'tiribmiz. Qaytam ananasni nomard qimmatga olganman. O, ana odobnoma o'qituvchinikiga keldik. Jaziyoli odamlar deyishlar. Kel, qo'y. Yumshoq nimani bosib oldim? Ustozim. Man ichaman har kuni. Sani deb ichyapman man. Ichmoqchiman. Ha, nimadir olinglar. Постой, паровоз, не стучите колеса. Bular yeyish uchun oldin ichish kerak ekan. Yengil kirib kelishiga 15 minut qolibdi. Turinglar, ko'chada kutib olmaymiz. Bo'pti, biza ketdik, shuni qoldi. Kerak. Soat yillari hayot sabog'ini eslatar go'yo. Yillar to'ldiradi umr. Ye, salut, salut. Bu yolg'on emas g'ayoki. Aya, salyut qani? 38 ga kirib hali salyut ko'rmadim. Faqat ovozini eshitaman.